diniy idora vakilini eshitmoqchiman xo'sh mana shu masala bo'yicha sizni fikringiz bugungi muhokama bo'yicha munosabatingiz qanday marhamat bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalom ala rasulilloh assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh shu kunimiz hayotimizga dolzarb va zarur bo'lgan mavzu ko'tarilgan man aytadigan gaplar sizlarni aqlinglar qabul qilmasligi mumkin balokin haqiqat bas batahqiq biz albatta inson zotini go'zal qilib yaratdim deydi alloh go'zalligiga shubha yo'q go'zallikni eng avvali hayodir deydilar al hayo minal iymon hamma hozirgi aytilayotgan gaplar hayoga borib taqaladi go'zallik ikki xil bo'ladi ma'naviy go'zallik va jismoniy go'zallik ma'naviy hali aytdilarki insonni qalbi go'zal bo'lsa insonni qalbi go'zal bo'lsa uni ko'rinishi vujudi holati xilqati go'zal bo'ladi nima degani o'zbek tiliga sharq qilsam insonda ikki xil sifat bo'ladi bittasi xalq bittasi xulq xalq degani insonni ko'rinishi mani mana shu ko'rinishimni xalq deyiladi alloh taolo xoliq jami mavjudotni ko'rinishi bilan xalq qilgan zot al vashimin val mutavasshimat o'zini vujudini o'zgartiradigan Alloh taolo har bir insonni go'zallik bilan yaratgan hech qachon xudoni yaratgandan go'zal bo'lishi mumkin emas endi yani ikki xil narsa bor bittasi kasallik bir odamni burni qiyshiqroqdir bir odamni yuzida bir ortiqcha zarar qiladigan yani yo ya vujudida bir narsa bordir uni olib tashlasa shariat ham tibbiyot ham ruxsat beradi mushkulot yo'q lekin asli hilqat ko'rinib turgan labni hech qachon xudodan o'tib chiroyli qilishni iloji yo'q bo'yaydimi uni o'zgartiradimi uni va unga qilinayotgan muolajalar muolaja emas nima bu desa bu harom mutlaq harom hech kim shubaha qilmaydi lekin tibbiyot uchun sog'liq uchun salomatlik uchun hayot uchun qancha muolaja qilsa mushkulot yo'q hech qanaqangi hamma ayollardan iltimosim bor sizlar asli pok zoti pok nasli pok imom buxoriy amir temurlarni dunyoga keltirgan onalarni nabiralari avlodimiz